Ana sahar vaqti ko'rib turibsizlar. Hamma shirin uyquda. Biz bir yaxshi niyat qilib ishlar bo'lyapti. Mana ustalarimiz juda qattiq mehnat qilishyapti. Bir o'sha hozirgi aytgan masjidga aralashib yuradigan devona sifat inson 7 ta g'ish olib kelibdi-da uydan. Xuddi shuningdek, jannatdagi eng oliy baxt nima desa, dunyoda qo'y nima uchun tugab qolmaydi? Aslida eng ko'p iste'mol qilinadigan narsa qo'y. Qancha-qancha qo'ylarga, aqiqalarga, nikohlarga so'yilyapti. Bundan tashqari qassobxonalarda to'xtamasdan qo'ylar, go'shtlar sotilyapti. Kim buni eshitib qoldi? Telefon qilsak, qayerga bo'lsa dedi. Rossiyadan kelganman, akamizdan mana. Kecha kun biz yo'g'imizda kelib ketdi. Assalomu alaykum. Bu otaxonlarga ming marta rahmat. Tanijonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Bismillahirrahmanirrahim. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيز إقرأ أوسكان علينا دائما منتظم كزات في كليات كان أكي أكالر أباسينجلر يقن دايجة ومصافر دايجة عزيز أهل إيمان أهل إسلام برادرلر الله برجلين راضي بوسن Mana sahar vaqti ko'rib turibsizlar. Hamma shirin uyquda. Biz bir yaxshi niyat qilib saharda namozdan avval, bomdoddan avval mana shu joylarni qani biz borib turgan joylar qanaqa ekan. Mana piyoda sekin yurib kelyapmiz ko'chalardan. Ko'rib turibsizlar azizlar. Alloh barchalaringdan rozi bo'lsin. Yana o'sha hadis sharifni qaytaramiz. Qola Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem merhamet kıra etediler. Mâ min yevmin yusbihul ibadu fihi illa melekâni yenzilen. Yani erte tayin saharda insanlar uyganadigen, tayini karşı aladigen vakitte Allah azze ve celle yeryüzüge ikide ferişlerine düşürer. Feyakulu ahaduhuma bas shu ikkita yer yuziga tushgan farishtadan bittasi aytadiki Allohumma a'ti munfiqan khalafan ey Allohim mana bu o'zini ishlagan mablag'idan halol ishlab topgan mablag'idan chin muhabbat bilan senga ihson qilyap turgan seni roziligingni talab qilyap turgan insonga o'zing mablag'ini o'rnini to'ldir deb duo qiladi dedilar. Va yaqulu al-akhir. Ikkinchi farishta ham xuddi shunday shunga o'xshash duo qiladi. Uni duosi Allohumma a'ti munsikan talafan. Ey Allohim. Mana bu sen bergan ne'matdan munsik qiladigan sahovat o'rniga baxillik qiladigan, kambag'allarning haqqini unutadigan, yaxshilik qilmaydigan bu insonni moliga o'zing talofat yubordi. Mana shu kechalarda, mana shu saharlarda Alloh taolo butun dunyodagi yaxshi niyat bilan uyg'onadigan, uyg'onishligi bilan eng birinchi bo'lib falonchiga yordam qilaman, ihson qilaman, qo'limdan kelganicha ozmida, ko'pmida yaxshi niyat qildim deydigan azizlarimizni birinchi farishtani duolari ijobat bo'lishligini Allohdan so'raymiz mana azizlar. Sekin siz azizlar bilan gaplashib ushbu xonadonga ham yetib keldik. Mana har doim xonadonni sizlar juda ham bir yorug' holatda ko'rardingizlar. Kechagi kunimiz ham vaqtli kelganidek faqat namozdan keyin edi. Mana endi namozdan avvalgi holat ko'rib turibsizlar. Butun bir qishloq ahli shirin uyquda. Juda ham bir osuda tong bironta inson ko'rinmaydi. Mana demak, ko'rib turibsizlar, bu hujjati dalili mana mashina, bu tomonda ham mashina. Va mana bu ko'rib turgan joylaring shu asfarvomizda inshaalloh bo'ladigan yangi xonadoni bitayapti, mana ko'ryapsizlar azizlar.
Endi sekin shu tomonga qarab yuramiz. Mana tinchlik, xotirjamlik baholasi. Sizlar avjida. Yana bitta hadis sharif. Mana shu joyda aytib ketishligimiz kerak. Qala Rasulullohi sallallohu alayhi vasallam, "As-sadaqatu burhanun." Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam marhamat qildilar. Sadaqa, xayr ihson bu hujjatdir dedilar. Burhan degani hujjat degani. Nima demoqchi bo'lyaptilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam? Cho'ntagidagi, sefidagi, uydagi mablag'ni hamma ham berib yuborolmaydi. Berishligi nima desa, bu iymonga hujjat, iymonni tasdig'i bu. Alhamdulillah siz u bizlarni Alloh azza va jalla mu'minlardan musulmonlardan qilgan ekan, mana sahar turib uyg'onishligimiz bir ne'mat. Nafas olyapmiz emin erkin. Alhamdulillah. Oyog'imiz bilan yuryapmiz. Alhamdulillah. Qo'limiz harakatda, ko'zimiz ko'ryapti, quloqimiz eshityapti, tilimiz gapiryapti. Alloh bizlarga eng buyuk ne'matni ato qilgan ekan. Mana sog'lik, salomatlik. Oilamiz tinchlikda, xotirjamlikda, rizqimiz alhamdulillah o'zimizga yetyapti, kerak bo'lsa ortyapti. Mana qancha-qancha insonlar dunyoni turli xil joylardan yashashlikdan qat'iy nazar mana shu xonadonga alohida bir chiroyli muhabbat bilan ehson qilyapti. Mana xonadon ahllari o'sha beton quyganimizda ko'rdingizlar. Xolamiz ham, Asqar ali bobomiz ham shu yerda edilar. Ki u kishilar hozir ketdilar o'sha fermerdagi kulbalariga. Qizlari ham o'sha joyda ekan, nevaralari ham o'sha joyda ekan. O'sha joyda hozir turishibdi. Endi xudo xolasa ular kelguncha bitkizib, birinchi marotaba bo'ladi bu. O'sha alohida ko'rmagan holatda, mayli ko'zini bog'lamaymiz-u, shundaycha ko'rsatamiz xudo xolasa. Shunday kelishlari bilan o'zlari boshqa dunyoga kelib qolgandek bo'lsa kerak. Xudo xolasa, duo qilib turasizlar azizlar. Mana xalqimiz juda ham shirin uyquda ekanligiga xursandmiz. Hali tong yorishiga anchagina soatlar bor. Maqsadimiz o'sha buyuk sahobalarning yo'lini bersin. Buyuk sahobiy ikromlar o'zlari kunduzlari bilan mas'uliyatni bajarib, kechalari bilan Allohning haqqini haqlardilar. Mana biz ham shu tong saharda toza havoda bir aylandik, ko'rdik mana xalqimizni tinchligini, xotirjamligini ko'rdik. Bu joyda aytsak ham bo'laveradi. Inspektorlarni vazifasini ham hozir bajaryapmiz. Mana ko'ring, alohida mahalla tinch ekan. Bizda imoratlarimiz, mana shu qurilyapti turgan imoratlar tinch ekan. Mana marhamat Azimjon bir ko'rsatib qo'ying tomonlarda ham bemalol bironta odam ko'rinmaydi. Mana ko'rishlaring mumkin. Alhamdulillah svetlarimiz yoniq, ko'ryapsizlar azizlar. Allohning ne'mati. Alhamdulillah, beadad shukr. Xohlasa hammasi yaxshi, xotirjamlik, tinchlikda. Endi azizlar, ustalarimiz kelishiga hali ancha soatlar bor, biz ham endi borib xotirjam bir ibodatlarni qilib yana vahla xudo xolasa ko'rishamiz. Azizlar, bizni kuzatishda davom etinglar, hali bu tugadi degani emas. Qisqa soatlarda xudo xolasa siz azizlar bilan ko'rishamiz. Bizni kuzatishda azizlar davom etasizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah sallallohu alayhi va sallam. Amma ba'd, assalomu alaykum. Yana bir bor muhtaram aziz Iqrovs kanalini kuzatib kelayotgan aziz aka-ukalar, opa-singillar, musofirdagi va yaqindagi aziz yurtdoshlar, Alloh barchalaringizni rozi bo'lsin. Mana siz azizlarimdan bir necha soat avval, ya'ni zulumot kechada, shirin uyquda hamma xalqimiz uxlayotganda mana shu joyda gaplashgandik. Mana Alloh yana nasib qildi, bomdod o'qiboq mana shu joyga keldik. Yana bomdod namozini hozir o'qidik. Hozir shu joyga keldik. Mana ko'rib turibsizlar. Hali tong yotsin, hammasini ko'rasiz dedi-yu. O'shanday mana tong yotganda bir ko'raylik-da, juda bir chiroyli ishlar bo'lyapti. Mana ustalarimiz juda qattiq mehnat qilishyapti. Alloh rozi bo'lsin. Mana ishlarimizni zaxira qilib oldik. Bitta narsa aytib qo'yay azizlar, mana internetga kirib ham ko'rishlaring mumkin. Mana shu Farg'ona viloyati atrofida mutlaqo ham g'ish qolmayapti. Bizni tumanda bitta joyda qolgan ekan, shuni bir amallab arzonroq narxda. U ham kelib tushishi qanchadan bo'lsa 270 so'mdan o'sha yo'l kirasi-yu yuklab berishi-yu hozir 300 ga ham topib bo'lmaydi azizlar. 300 ga mutlaq yo'q hech qayerda. Shuning uchun ham g'ishda 10-15 kun shunaqa sezon bo'ladi. Bu doimgi yildagi bo'ladigan holat, chunki ob-havo
noqulay bo'lganligi sababli mana bu qurimaydi. Shuning uchun 10-15 kunda xudo xolasa hammasi iziga tushib ketadi. Ungacha biz bitirib olamiz. Boshqa obyektga o'tamiz. Boshqa obyektda inshaalloh qiynalmaymiz. Nima bo'lsa ham duo qilib turasizlar azizlar. Mana sog'-salomat juda go'zal toyni Alloh qarshilatdi. Mana bomdod namozini o'qib, havo musaffo bo'lgan paytda mana turdik. Mana qo'shnilarni ham darvozalari ochilib qopti. Azizlar bir ko'rsatib qo'ying mana qo'shnilarimiz ham mana bomdoddagi turishib chiroyli bo'l mana domla bobomiz aylanish yurtdi shekilli. Alloh rozi bo'lsin bu kishidan ham. Jon qo'shni, jon qo'shni deydi. Alloh rozi bo'lsin. Hammalaringdan juda ham xursandmiz. Mana bu atroflar juda chiroyli holatda ketyapti ishlarimiz. Endi azizlar bu ihson Allohni bandasiga bergan bir hujjati bo'lar ekan, dalili bo'lar ekan. Hadis sharifda aytilgandek, as-sadaqatu burhanun, sadaqa bir hujjat, ihson bir hujjat. Nimaga hujjat desa, iymonimizda borligiga, iymonimizda amaliga hujjat bo'ladi. Shuning uchun mana kommentariyalarni ham hammasini o'qib chiqyapmiz. Alloh rozi bo'lsin. Kichkina ihson qilganlar hijolat bo'lishar. Nimaga hijolat bo'lasizlar azizlar? Aytdik-ku, mana shu bir dona g'ishtning narxi 300 so'm bo'ladigan bo'lsa, farazan 300 so'mga yetadigan mablag'ni berishligingizdan bu katta jasorat, bu oson narsa emas bu. Bu qalbdan keladigan narsa. U ihsonni kichkina deb e'tiborsiz qoldirishlik to'g'ri kelmaydi. Balki Allohning nazdida o'sha eng afzalidir. Bir devona sifat inson bo'lgan. O'sha masjidda kirib harakat qilib yuradiganligi devona sifat degani aqli xasta, aqli ruhi xasta insonlarda aytiladi. Ularni kamsitib bo'lmaydi. Allohning bir ibrati uchun bo'ladigan holat. O'sha bir imom Toshkent shahrida masjid eskirgan ekan. Masjidga bino qurishlik kerak, sharoit yaratish kerak. O'sha imom domla xalqqa ma'ruza qildilar, xalqqa chiroyli qilib. Ya'ni masjidda qurilishlik fazilati undoq bo'ladi, bundoq bo'ladi, oyat, hadislarda juda ham bir chiroyli holatdan mauiza qilishganda jimjit. Ertasi kuni ham jimjit, hech qanday hasharga yo ihsonga bir pul yig'ilmasmish. Yana jimjit, keyin imom xafa bo'pti, demak meni gapim o'tmaydigan darajaga yetibdi-da. Meni gapimni hech kim amalga oshirmayapti deb xafa bo'lib ikkinchi marotaba ham aytibdi. Yana xalq jimjit. Uchinchi marotaba aytganda ham jimjit. Bir o'sha hozirgi aytgan masjidga aralashib yuradigan devona sifat inson yettita g'ish olib kelibdi-da uydan. Yettita g'ish olib kelibdi-da shunday to'kib, "Ey imom" debdi. Ularda beg'ubor bo'ladi-ya. Mana bu masjidingda qurib olasan. Mana ihson so'ragansan ekan. Mana meni ihsonimni 7 ta g'ish tashab ketibdi. Kim men qanday quraman bu 7 ta g'ish bilan masjid bitadim desa, men qayerdan bilaman deb chiqib ketibdi-da devona. Keyin juma bo'lganda aytibdiki, ungacha hali 1 so'm ham yig'ilmagan. Aytibdiki, mana aziz birodarlar, Alloh rozi bo'lsin. Mana shu masjidning qurilishligiga falonchi akamiz, birodarimiz, Alloh rozi bo'lsin, 7 dona g'ish ihson qildilar. Umrlari ziyoda, tanajonlari salomat bo'lsin deb chiroyli duo qilib o'rganlardagi hamma joydan g'ishlar, sementlar, pullar oqib kelib o'sha masjid bitib ketgan ekan. Xuddi shuningdek shu 7 ta g'ish yetmay turadi-da ba'zi bir holatlarda. Shuning uchun bu ihsonda katta kichigi bo'lmaydi. Ihsonda hech qachon berib turgan odam kichkina ihson qildim deb xafa bo'lmaydi. Ihson qila olmayaptilarmi? Mana shu hozir juda ko'p kommentariylarda o'qiyapmiz. Musofirdagi aziz yurtdoshlar, Alloh sizlardan rozi bo'lsin. O'zlari hatto himoyaga muhtoj bo'lganlari bor, bemor bo'lib yotgan hammasida xabarimiz bor. O'shanday holatda ham azizlar, mana duo qilyapsizlar. O'shanday holatda ham guruhlarga tarqatib yuboryapsiz. Bu ham juda ihson. Bizni mana shu kanalni kuzatib turganlarning birortasi befarq emas. Hech bo'lmaganda layk bosyapti yoki tarqatyapti yoki boshqa guruhlarga jo'natyapti. Yo bo'lmasa duo qilishga. Hammalaringning hissalaring bor. Bu duo qilishlik ham hazilakam narsa emas. Olsa xayrixohman degani. Saftaman degani. Ana Guliston degan kitob bor, bilasizlar, Shayx Sadiy hazratlarining kitoblari. Ana shu Shayx Sadiyni masallarida bir chiroyli voqeani keltirishadi. Musobaqa, juda ham qizg'in musobaqa bo'lyapti ekan. Butun shahar aholisi, hamma chopqirlar, ya'ni finish chizig'ida turarmish. Nechidir kilometrga yugurish bo'yicha birinchilik ketyapti ekan. Shularda qatorida dedilar, bitta cho'loq odam ham turibdi. O'shanda dedi, xalq so'rashdi. "Ey, palonchi,
seni musobaqada yutqizishliging aniq bo'lsa, shunday chopqirlar bo'lsa, to'g'ri odam bo'lganingda ham yutqizarding, lekin seni bitta oyog'ing yo'q, zo'rg'a yurasan-ku, sen musobaqada nima qizig'i bor senga? Baribir o'rin ololmasliging aniq deganda, o'sha cho'loq inson juda ham bir chiroyli hikmatli gapni gapirgan ekanlar. Aytgan ekanlarki, to'g'ri aytasiz. Meni musobaqada eng oxirgi o'rinim olishligim, hech qanday o'rin tegmasligi aniq, lekin menga u o'rin emas. Mana shu chopqirlarda qatorda bo'lishligimda o'zi men uchun faxr dedilar. Xuddi shuningdek sizlar mana shu bizni safimizda bo'lishlaringda o'zi biz uchun juda katta baxt, u ehson qilish, qilmaslik masalasi emas. Bizni safimizda xayrni duo qilib turishlaringda o'zi juda ham biz uchun ulkan baxt. Shuning uchun biz sizlarni Alloh uchun yaxshi ko'ramiz. Xolasa hali siz azizlar bilan juda ham ko'p xayrli ishlarni qilamiz. Ala buni Allohdan so'raymiz, oxirisi qilib qo'ymasin. Bunaqa xayrli ishlardan juda ham ko'pini boshqa joylarda, boshqa viloyatlarda ham qiynalib turgan joylarga ham oyog'imiz yetib borishligini Allohdan so'raymiz azizlar. Na xudo xolasa ana bu xonadon ham tez fursatlarda umidimiz, ishonchimiz bor, tezda bitadi. Xolasa bu kunlar ham ortda qoladi. Lekin azizlar, mana masjidda ham hozir e'lon qilib keldi. Karantin qoidalariga azizlar iltimoslarda amal qilinglar. Biz sizlarni Alloh uchun yaxshi ko'ramiz. Masofa masalasi, niqob masalalariga alohida e'tibor beringlar. Antiseptik vositalardan ko'proq foydalaninglar. Iltimos azizlar, biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Sog'liklaringiz biz uchun juda ham muhim. Qo'l berib so'rash masalalaridan sal ehtiyotroq bo'linglar. Chunki o'zini o'zi saqlashlik ham albatta bir shariat talabi. Mana bunday ko'zga ko'rinmas baloni mensimas degan bu kibrga kiradi. Shuning uchun duolaringda ko'p eslanglar musofirlar, Allohning erkatoy bandalari, sizlarda duolaring albatta ijobat. Sizlar Allohga yaqinroq insonsizlar. Ko'p duo qilinglar, mana shu balolar ham bizni tepamizdan tez fursatlarda daf bo'lsin. Alloh barchalaringni rozi bo'lsin. Bizni kuzatishda azizlar davom etasizlar. Muhtaram aziz obunachilar, mana xudo xolasa mana shu joylar bir necha soatdan keyin juda ham bir g'ovjum, obod joy bo'ladi azizlar. Vaqt turasizlar. Xudo xolasa bugun juda yaxshi ishlarni natijasini kutyapmiz. Alloh barchalaringdan rozi bo'lsin. Azizlar, sizlar bilan ustalar kelguncha bir g'oyibona suhbat qurgimiz kelib ketyapti juda ham. Sizlarni sog'indik. Alloh barchalaringdan rozi bo'lsin. Mana juda ham xayrli ish qilyapsizlar. Juda ham chiroyli maslahat beryapsizlar. Alloh barchalaringdan rozi bo'lsin. Yana aytaman, o'sha sizlarda kimki video ostiga izoh yozgan bo'lsa, kommentariy yozgan bo'lsa, birinchi like bizdan. Azizlar, shuni hisobga olib qo'yinglar. Doim hammaga fikriga albatta men qo'llayman, quvvatlayman. O'sha joyda like bosilgan bo'lsa, sizlarga fikringizni yoqtirdi degan xabar kelsa, o'shani bilinglar, biz bo'lamiz. Chunki biz sizlarni Alloh uchun yaxshi ko'ramiz. Bu riyo uchun aytilmayapti, sum'a uchun, o'zini ko'rsatishlik uchun aytilmayapti. Chunki hadis sharif bor. Kim kimni yaxshi ko'rsa Alloh uchun, o'shani unga bildirib qo'ysin degan hadis sharif bor. Alloh yo'lida do'st bo'lgan, Alloh hech qanday ta'masiz, hech qanday bir narsasiz, dunyo manfaatini ko'zlamasdan Allohni roziligi va oxirat saodati uchun do'st bo'lgan zotlar qiyomatda Allohning arshini soyasidan soyalanadi degan muborak hadis bor. Mana shu Allohning arshini soyasida soyalanishlikda mana shu hammamizga Alloh nasib etsin. Alloh yo'lida siz azizlarni yaxshi ko'ramiz. Mana ko'rib turibsizlar, tonggi holat, bomdod namozidan keyingi holat juda ham bir shirin bo'ladi. Juda ham bir boshqacha fayzi boshqacha bo'ladi. Havolar yengil, mana hanzirashlar bo'lmayapti. Juda yengil nafas olyapmiz. Shu tongni qarshilatib qo'ying, Allohga hamdlar, sanolar bo'lsin. Azizlar, mana shu loyni ko'rib bir narsa esimga tushib ketdi. Bu loy bilasizlarmi tarixi nima bo'lgan? Astagfirullah billah. Minha khalaqnakum va fiha nu'idukum va minha nukhrijukum taratan ukhra. Sadaqallohul azim. Bu oyat Sura-i Tohada. Toha surasini bilasizlar. Sura-i Tohani ushbu oyatida Alloh taolo nima deyapti? Minha khalaqnakum. Biz sizlarni deyapti, undan, ya'ni tuproqdan yaratdik. Ha zamiri tuproqqa boradi. Tuproqdan biz sizlarni yaratdik, ana shu tuproqdan. Va fiha nu'idukum. Va sizlar shu tuproqdan yaralib dunyoga kelib, umrlaringiz tugagandan keyin yana
tuproqqa qaytaramiz, ya'ni qabrga qo'yiladi, yana tuproqqa aralashib ketadi. Va minha nukhrijukum taratan ukhra. Va biz sizlarni yana o'sha tuproqdan chirigan holatlaringda qiyomat kunida boshqatdan qaytadan yana tiriltiramiz debdi. 3 bosqich. Azizlar, biz yaralganimiz mana shu tuproqdan, qora tuproqdan yaralganmiz. Ba'zi bir faylasuflar aytgandek, maymundan inson paydo bo'lmagan. İnsan tuproqdan paydo bo'lgan. Bunga oyatlar, hadislar yetarlicha dalil va bo'lib ham hozirgi kunda olimlar buni isbotlagan, insonda organizmida, insonda jasadida tuproq moddalarining barchalari mavjud. Shuning uchun biz tuproqdan yaralganmiz. Alloh aytayapti, sizlarni tuproqdan, Odam alayhissalom tuproqdan yaraldilar va mana shu loy shaklida Alloh azza va jalla o'zi yaratib, unga jon damida qildi, jon ato qildi. Va Odam alayhissalom albatta dunyoda yashadilar va chap qovurg'alardan momo havo onamiz yaraldilar. Shu bilan inson zoti nasl boshlandi. Demak, bizni tariximiz tuproqdan yaralganmiz. Endi bu dunyoda qancha umrimiz bor? Alloh berganicha rizqlanib dunyodan yashab, yana tuproqqa boramiz. Alloh aytayapti: "Va fiha nu'idukum." Biz sizni yana tuproqqa qaytaramiz. Mana Allohning va'dasi haq, mana o'tmishdagi ajdodlarimizni barchalari tuproqqa qorishib yotibdilar. Biz ham bir kun o'sha tuproqqa qorishamiz. "Va minha nukhrijukum taratan ukhra." Va sizlarni yana boshqatdan qiyomat kuni bo'lganda tuproqqa aralashib ketgan jasadlar chirib ketgan holatda yana boshqatdan Alloh azza va jalla tiriltirishligini va'da qilyapti. Azizlar, mana shu qiyomatda tanalar chirib ketgan, suyaklar chirib ketgan davrda yana boshqatdan tirilib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning saflarida bo'lishligimizni, "Ey meni suyukli bandam" deb chaqirganda "Labbay ey Robbimiz" deydigan, faxr bilan turadigan bandalardan bo'lishligimizni Allohdan so'raylik azizlar. Demak, boradigan joyimiz shu qora tuproq, qora qabr. O'zimiz hatto bitta paypog'imizni ham olib keta olmaymiz. Mana bu yurgan mashinamiz u yoqda tursin, to'plagan boyligimiz u yoqda tursin. Hatto farzandlarimiz ham bir kecha biz bilan qabrda yota olmaydi. Eng yaqin do'stlarimiz ham biz bilan bir kecha qabrda yota olmaydi azizlar, hech kim yota olmaydi. Yolg'iz Alloh azza va jalla bilan qorong'i qabrda yolg'iz o'zimiz qolamiz. Biz shu berib turgan ihsonlarimiz, qilyap turgan yaxshiliklarimiz, qilyap turgan ibodatlarimiz, xizmatlarimizni inshaalloh qabrda olib ketamiz azizlar. Mana shu qorong'i, mana svet chiroq agar ozgina bir muddatga o'tsa inson o'ziga sig'may ketadi va holanki yonida ahli ayoli bor. Yonida farzandlari bor, mehribon ota-onalari bor. Lekin yuragi siqilib ketyapti. Chiroq bo'lmasa sham chirog'i ham yoqishligi mumkin. Yo boshqa narsadan foydalanish mumkin. Lekin u joyda na ota-onamiz, na farzandimiz, yolg'iz o'zimiz yotgan holatda qorong'i zulumatdan qo'rqmaymizmi? Shu qorong'i zulumatni yorug'ga aylantiradigan nima? Dunyodagi go'zal amallar, chiroyli ihsonlarimiz. O'zimiz muhtoj bo'lib turib, yaxshi ko'rib turgan narsamizni yetti yot tanimagan begona odamga shundaycha ishonib topshirib yuborish. Mana shu amallarimiz inshaalloh Allohdan umidimiz bor. Azizlar, to'g'ri qiynalyapmiz dunyoda, lekin oxiratda Alloh mukofotini beradi. O'shanda inshaalloh sizlardan mana shu gapni eshitishlikda Allohdan so'rayman. Yaxshiyam shu holatlarda qattiqroq turib shuncha xayrli ishlarni qilishga sababchi bo'lgansiz ekan. Mana men nafsim qiynasa-da shu narsani ihson qilganim uchun mana darajamda inshaalloh topdim deb albatta sizlardan mana shu so'zni qiyomat maydonida eshitib jannatga kirganlaringda albatta mana shu xursandchilikni Allohdan so'raymiz. Shu biz ojiz bandani ham o'sha joyda umid qilamiz. Sizni ham ketdik, siz ham kirib keting. Ey Alloh, mana shu qorakani ham o'zing gunohlarini kechirgin. Bu ham yaxshi ishlarda turganida oz bo'lsa ham mana bu insonni ham meni roziligim uchun, meni do'stligim uchun, do'stligimni haqqi hurmatidan mana shu insonni ham jannatga olib kirib ketdi deyishlaringdan inshaalloh umidvormiz azizlar. Biz sizdan Alloh yo'lida yaxshi ko'ramiz. O'sha kunlarni Alloh abadul abad, hech qachon tugamaydigan, oxiri yo'q, nihoyasi yo'q bo'lgan jannatda abadul abad yashashlikni Allohdan so'raymiz. Bu dunyo tezda o'tib ketadi. Hammamiz har xil sinovda turibmiz. Kimdir mablag' bilan sinalyapti, kimdir martaba bilan sinalyapti,
Yine kimdir amel bilen sınanı yaptı. Hamma her hal sınavda azizler. Hala hammasi hisob kitob qilinadi. Biz yüzümüz yorug' bo'lishligi uchun şu hayırlı işlerini ozgina bo'lsa da bir hayrixoh bo'lib qolsak, mayli qo'limizdan agar şu holat kelmasa, hiç bo'lmasa duoda qo'llab tursak, hayırda qo'llab tursak, hiç bo'lmasa kommentariyda rag'batlantirib turilsa, inshaalloh buni ham mukofoti, inshaalloh jannat bo'ladi azizlar. Mana tuproq haqida qisqacha ma'lumotlarni oldik azizlar. Endi yana siz azizlar bilan bo'lishadigan holatlarimiz. Bir faylasufni oldiga, bir faylasuf bir shayxul islomni oldiga keldi. Aytdiki, men hiç tushunmayman. Hayron qolaman. Sizler aytaverasizlar, aytaverasizlar. Mana jannatda Allohning jamolini ko'rish. O bitta odam mas etdi, million million milliard milliard odam qanday Allohning jamolini ko'radi? Biriga ko'rinib, biriga ko'rinmay qolmaydimi? Men shunga tushunmayman. Keyingi tushunmaydigan holatim jannatda tuvbo daraxti bo'ladi. Shu tuvbo daraxti har bir qasrning ichidan chiqadi, shoxchalari shu darajada ko'p. Bunga ham aqlim yetmaydi. Yana aqlim yetmaydigan narsa sizlar aytasizlar, jannatda hojat chiqarish bo'lmaydi. Najosat chiqarish bo'lmaydi. Dunyoda to'g'ri bo'ladi, lekin qanday qilib jannatda yeydi, ichadi, nima uchun hojat bo'lmaydi? Men shunaqa narsalarga umuman aqlim yetmaydi. Sizlarning dinlaringizdagi bu nuqsonlik deb turib, o'sha faylasuf odam bir shayxul islomiya mana shu holatlarni, masalalarni tushuntirganda u go'zal javob beradi. Nima deb javob beradi? Javob shunaqa bo'ladiki, xo'p deydi. Sen aytyapsan, jannatiylar yishadi, ichishadi, rohatlanadi, hoja chiqarmaydi. Bu to'g'ri. Haqiqatan ham buning isboti sen ham homila holatingda onangni qornida bo'lgansan 9 oy. Shu 9 oy faqat yish bor edi. Sen oziqlanarding. Nimaga o'sha paytda hojat qilmagansan? Mana shu dalil bo'ladi deganda, ha, qoyil qoldim. Haqiqatan to'g'ri dedi. Bunga endi ishondim dedi. Endi Allohning jamolini ko'rishlik, tuvbo daraxtini hamma shohchalarda, hamma joyda, qasrlarda bo'lishligini hujjatiga kelsak, bitta misol keltiraman dedilar. 14 kunlik oyni ko'rganmisan dedi. Mana haqiqatan ham 14 kunlik oyni Amerika Qo'shma Shtatlaridagi azizlarimiz ham ko'rishadi. Xitoy Respublikasidagilar ham ko'radi, Moldaviya ham ko'radi. Qo'shni Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston, hamma dunyoning hamma joyida qaysi mintaqada yashasa ham yashirinib yoki bundayroq qilib menga ozroq ko'rinyapti demaydi. Hamma barobariga ko'radi. Milliard odam, 7 milliardga yaqin aholi bo'lsa, hammasi oyni bemalol hamma birdek ko'radi. Xuddi shuningdek Alloh azza va jallaning jamolini ham hamma birdek ko'radi. Albatta jannat maqomini nasib qilgan, martabalari yuqori bo'lgan zotlar hammasi Allohning jamolini ko'radi dedilar. Xuddi shuningdek, jannatdagi eng oliy baxt nima desa, jannatdagi eng oliy martaba Rasululloh alayhissalomning oldlarida bo'lish va Allohning jamolini jannatda ko'rish. Biz yengil jannatni so'ramaylik azizlar. Jannatdagi eng oliy darajani so'raylik va shunga qarab harakat qilaylik. U oliy daraja Robbimiz Alloh azza va jallani go'zal muborak jamolini jannatda o'zimizni ko'zimiz bilan, ya'ni jannatda berilgan shu dunyo ko'zi emas, o'sha holatdagi jannatda jamolini ko'rish bu juda ham baxt. Lekin dunyoda Allohni azza va jallaning jamolini ko'rib bo'lmaydi. Bunga qancha dalil hujjatlar bor. Kim Allohning jamolini ko'rdim desa xato qilgan bo'ladi. Bu ko'rishlik, Allohni ko'rishlik jannatda solih muttaqin bandalarga nasib qilar ekan. Azizlar, hammalarimiz Allohdan so'raylik, eng oliy maqom Robbimizni jamolini jannatda ko'rishlikni Alloh nasib etsin. Allohning roziligini topib dunyoda saodatli yashab, oxiratda ham saodatli bandalardan bo'lishligimizni Allohdan so'raymiz. Endi azizlar, inshaalloh mana bu jarayonlarni birgalikda azizlar kuzatasizlar. Inshaalloh ustalarimiz juda qattiq mehnat qilishadi. Bugungi kunimiz ham Allohdan so'raymiz. Juda ham xayrli, fayzli bular. Nima uchun? Biz sahar mana shu joyda kelib turganimizni o'zi bir baraka bo'ladi. Sabab shariatda shunday bir qoida bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari: "Ittahizul ghanama fa innaha barakatun." Ya'ni qo'y boqinglar, chunki qo'yda baraka bor deydilar. Shariatda eng barakali jonzot bu qo'y. Lekin shariatda kalb deydi, ya'ni bu it boqishlikda shariat durust demaydi, ya'ni xohlamaydi. Hatto it xonadonda it boqadiganlarda har bir kunida savob ishlari, nechidir qirot savoblari yuvilib ketishligi haqida ham
Farishtalar o'sha it bor joyiga kirmasligi haqida ham bir qancha hadislar bor. Endi ikkalasini zarbul masal qilib keltiriladi. Ya'ni nima uchun qo'yda baraka bor, itda baraka yo'q? Qo'yni eng dunyoda sahar turadigan jonzot bu qo'y ekan. Sahar kirmasdan bir necha soat avval turar ekanda bitta ma'ra aytgan. Bu ma'rashligi ey Allohim, sen sabab mana bu xo'jayinim menga taomlarni, yemishlarni beryapti. Mana shu xo'jayinimni o'ziga va nasliga o'zing baraka bergin deb duo qilar ekan. Shu birinchi ma'rashlik. Saharga yaqin yana bir ma'ra edikan. Bu ma'rashligi duosi shundan ijobat ekanki, Robbim, menga va naslimga o'zing baraka bergin deb duo qilar ekan. Saharda hamma uyquda yotgandi. Mana shuning uchun e'tibor bersak, dunyoda qo'y nima uchun tugab qolmaydi? Aslida eng ko'p iste'mol qilinadigan narsa qo'y. Qancha qo'ylarga, aqiqalarga, nikohlarga so'yilyapti. Bundan tashqari qassobxonalarda to'xtamasdan qo'ylar, go'shtlar sotilyapti. Lekin qo'y tug'aydigan bo'lsa, bir yilda bitta yoki ikkita tug'ishligi mumkin. Mana shu qo'yni nima uchun tugamasligi? Chunki u vahla turgan va barakani Allohdan so'ragan. Endi it masalasi. Itni qaraylik-da. It 62 kunda bitta bolalashligi mumkin. Bolalaganda ham bitta emas, ikkita emas, 10 ta undan ziyodasi bilan bolalaydi. Qaraylik-da. Bo'lib ham qassobxonalarda qo'y go'shti sotilmaydi. To'g'ri, boshqa millat vakillari, din vakillari, boshqalari yeyishligi mumkin, lekin ularda biz e'tiborga olmaymiz. Musulmon xalqi it go'shtini mutlaqo yemaydi. So'yilmaydi, lekin ko'payishligi juda tez. Nima uchun dunyoni it bosib ketmaydi desa, chunki bu it saharda uxlab qoladi. Kechasidan izg'ib yuradi, izg'iydi, izg'iydi, sang'iydi-da, kechasi o'sha sahar turadigan paytda u yotadi. Allohdan baraka so'ramaydi. Shuning uchun Alloh unga baraka bermaydi. Shuning uchun azizlarimiz, ahli islom mu'minlarni yutug'i nimada? Sahar turishlikda, aziz birodarlar. Shuning uchun Alloh taolo o'zini kitobi bo'lgan Qur'oni Karimda tong masalasida ko'p tasbih aytishlikda, zikr qilishlikda buyurgan. Tongga alohida e'tibor berilgan. Val fajr degani tong degani. Tongga qasam ichgan Alloh taolo, nimaga? Tong fazilati ko'p. Tongdagi duolar ijobat. Shuning uchun farzandlarimizni ham, o'zimizni ham va ahli sahar turadigan bo'lsak, mana shu baraka rizqimizga, umrimizga inshaalloh Alloh baraka beradi, ishlarimizga baraka beradi. Yana bitta fazilat azizlar, mana Ramazon oyi kelyaptilar. Nima uchun Ramazon oyida erta saharlikka turib, garchi bir tishlan bo'lsa ham taom yeyishlik, bir qultum bo'lsa ham suv bilan og'izda boylab olishlikka buyuriladi. Hatto Rasululloh alayhissalom qattiq aytadilar. Boshqa din vakillarining musulmonlarni farqi saharlik qilishda dedilar-da, shu darajada qattiq turadilar. Nima uchun bu saharlikka e'tibor beradi desa, saharda baraka bor. Turib, o'rnidan turib, yuz qo'lini yuvib, tahorat qilib, dasturxonga o'tirganda mana shu baraka bo'ladi. Shuning uchun azizlar, inshaalloh biz hammamiz yaxshi bilamiz, bizni kuzatayotgan aziz aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz qayerda yashashlaridan qat'i nazar, qalblarimiz juda ham yaqin insonlar. Aka sahar turib ish boshlaganliklari uchun bizni kanalda ham inshaalloh baraka bor. Hammalaringni Alloh rozi bo'lsin. Biz sizlarni Alloh uchun yaxshi ko'ramiz. Bizni kuzatishda davom eting azizlar. Ikki dunyo saodatiga yetishdinglar. Allohu akbar. Tushakalar hammat sizlarga. Qasam qildim agar. Ya Roshan bobo. Assalomu alaykum. Ana foch ekan silatgan ekan. Uzoqda ekan uyda xizmat qilayotgan. Yaxshimi yaxshimi? Zemislar, yomg'irda yami? Ha, yomg'irda mazza qildi. Beraylar, bizga o'qib ketsin. Allohga shukr. Raza bosiblar. Allohga shukr. Ey, yashang, yashang. Qoyilama, qoyil. Ortiqcha asimlanib keldi. Bunaqa tadbir bo'lar, qo'ydim yo'q. Mana filmlar qaram. Oshimizga chaqib berdi, yo'l kiramizgacha berdi, qaram. Qara o'zi kecha Allohning hikmatida shirin suvlarga borib orzor vaqt tushsin deb kerak gaplashdik. Keyin bozor mahallasi ham farq qilyapti xolosda. Keyin buni eshitib qoldik, telefon qilsak, qayerga o'zi dedi.
Maşit kemi dedi yok, maşit kemi şuna kadisi. Hırtın almayman durursa bunu ha. Ne işte gene gözü geçiyor? Vallahi buna kadar ben biz buna kadar maksat etme oldu şimdi etmişsek. Ya dedim şu gel bitti bu da. Diyem rasa mecburlarda okut ki. De tayarla koyun gene gel. Damla dedi ki ileride açtım. O şada. Damla ki ilerlemeyi dedim meylis derdi. Meylis. Meylis okudu. Meylis okudu. Meylis okudu. Meylis okudu. Zaha bas kulağımız dediniz mi? Hayır. Allah ziyade aksın. Allah tezbikarlarım. Ha, o da halası. Allah bir et de onları doldurur. Koymayı yata çapırmıyor musun? Değil mi? İmadaki var mı? Aşağı bak. Niye tükürüyoruz? Kemal bir çıkart var. O ne tükür var o? O devartta var. Doğru var. Bu da mı? Bir çift yalı bulan. Kerel mesle. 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 Ha, bolora. Aşağı aldı o'zi ham kiladi, oxirisi. Mana bu yerdan mana haftan kiradi. Bolora mitdan kirib ko'radi. Bolora. Bu nima qaraymiz? Ha, o'sha Şikayet yürüp köylüler selamet ola halkımız duasını alışlıktan bana sürüp Anadolu'nun daimi feyizli bereketli Anadolu'lardan kıyın işleri kesim körler ya daim uzun amata takıyın Allah'a selamet alırız. Yaşasın yaşasın. Kolay ilgilenin. Allah'a firmelerimiz diyen Allah'a canını selamet kısın. Öllerge min minlerge bir hesaplık etten doldursun. Acayip adama geldik. İçerisi yapılar sıfatını aldık. Doktor Ahmet. Rahmet sizge yap, selamat olun. Tosun, tosun türü 70'ten. 20 metre, türü 70'ten. Türü yarım metreden apa ustayken herkimiz türü metreden iki yetiyor. Türü metreden tutsam yedi tane düşüyordu, o 10 tahtı. Yine domla aşça 12 metrelik yeterdi. Bunların 8 tahtıydı, 10 tahtıydı. Fragonyam en abdelini kedi. Cehennem bu 77 kere. Yine onun üçleri var ama içinde azim çıkanlar var. Benim bana gazeteleri de ama falan. Eşkiller gibi melek işim var. Stoy, stoykeler gibi. Hangi yok uzun melek işim üçler var. Sen oradan taş karşını yıkayın. Ha, taşlar. Dur yanımda. Yerdi ki de o köktelerin her yolda kadar kalmanı gönlü. Buraya dedim ki yesin. Yine strapler derim ama içinde ketteleri var. Ortasın yuvardır varsa yani. Yuvardır, yuvardır. Yeter tepkiler ilaç yok. Monokal ilişkileri sokular yok otelde. Tek istikleri teller ucu şöyle böyle bir teller tutuyor. Şöyle böyle. Şöyle kepteleri var. 5 metrege olanlar var. Meşen 5 metre yok. Böyle şeyler bölünüyor. Ana o şekiller. Ha kepteler. Yaşlarda bulur bulur otlar. Sen tarzda şey tıldırlar. O basalan. Bir tek olalım o basalan.
bitin yel atıp oturup dolasam da böyle. Erşikmezden böldürük ki oğandan ki olsan erçeler. Hı? Doğru mu? Ne bir tek kıldır varlar. Bir tek tamamen monoları bir tek tamamen yok devlet olmasınlar böyle abi yani. Bunlar bir destere yapın yani. Bir tamamen şey aldırasınlar bu kilo da yani. Abi bak işte yine erçik. Şuna kıldık ana. O zaman erçiler. Hem işler o zaman gitti yani. Mene mevlerim yok şu. Yaşam sıra yapın bana. 5 metre hile var hem de sıra yapın. Turu 70'den 20 metre. Muhterem aziz aka ukalar, opa singillar. Mana alhamdulillah. O'zlaringiz guvohi bo'lib turganlaringizdek, mana bu uyda ish jarayonlari mukammal, xudo xolasa jadallash holatiga keldi. Ob-havoni noqulayligiga qaramasdan ustalarimiz jiddiy jahd bilan xizmat qilyaptilar. Haqlariga alohida duo qilib turasizlar azizlar. Shu o'rinda janobi payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning bir hadis shariflarini eslab o'tishligimiz lozim. Mana ixlos bilan, muhabbat bilan o'zlaringizdan orttirib uzoq joy demasdan, yaqin joy demasdan olachaqadan orttirib ehson qilyapsizlar. Buni inshaalloh hujjati bo'ladi, dalili bo'ladi, buni foydasi bo'ladi. Eng asosiysi bu sadaqa shunday bir kuchiki, iymonni tasdiqi deyilyapti. Sadaqa Allohni rozi qiladigan, ihson Allohni rozi qiladigan amal. Eng asosiysi sadaqa va ihson bu shunday holatiki, insonni qabr issig'idan, qabr azobidan saqlashga, najot berishga sabab bo'ladigan amal. Janobi payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytadilar. Qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Inna sadaqata la tutfi'u an ahliha harral qubur wa inna ma yastadhillu al mu'minu yawmal qiyamati fi dhilli sadaqatihi. Janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytayaptilar, albatta sadaqa o'zini sohibini, o'zini egasini qabr issiqligidan saqlaydi. Sadaqa qilguvchi mu'min qiyomat kuni esa o'z sadaqasi soyasida turadi. Imomi Tabaroniy rivoyat. Mana azizlar, mo'min musulmonning yutug'i nimada desa, qilgan dunyodagi ezgu amallari, shariat bo'yicha ihsonni joyiga berishlari qabrni olovidan, qabrni azobidan saqlashga sabab bo'ladi va eng asosiysi qiyomat kunida shu o'zini soyasidan, ya'ni sadaqa qilguvchi insonlar arshning soyasidan soyalanishlikka bir hujjat bo'ladi. Alloh barchalarimizni mana shunday maqomlarda turishligimizni, dunyo oxiratda yuzlarimiz yorug' bo'lib, doimo beradigan qo'llardan bo'lishligimizni, oladigan qo'llardan bo'lib qolmasligimizni Alloh nasib etsin. Bizni kuzatishda azizlar davom etasizlar. Yaxshi, direktor yaxshi chizilgan. Yaxshi Bunu yan alakıda bitti. Ana şu asker boy gelme, yanki hala gelme alakıda uyuy. Bu yan şu alakıda uyuy. İlk de sıpanlı boş gerekte bunlar ne? İlk de sıpanlıydı bu. İlk de sıpanlı. Ne mahanım? Tabii yedim kolta. Bunların bana kakılın sekeri. Kendir hana, uçak, uçak, kozak, hiç geldi mi kılıyor bunlar? Kırar bunlar. Yine kesgeler, mışık mışık akılıyor. Hemen akılıyor, bu kırar kılıyor. Kırar bunlar. Benim aşağı koy. Ham quyoshga qaragan mana quyosh bu tomondan chiqqan, bu tomonga qaratib qildik. Yaxshi zo'r chiqib turibdi, maladiz. Zax nimalarni ham hisobini oldik. Assalomu alaykum, hurmatli Iqro YouTube kanali orqali bizni ko'rib turgan aziz aka-ukalar, opa-singillar. Mana bugun Bag'dod tumani 2-bog'da qishlog'ida Asqar bobomizni xonadonlarda qurilish ketyapti. Mana shu qurilishga mana hozirgina ishlarni tinchitib, tashkil ishlarini mana hasharga yana qo'shnilar nimalar chiqibdi, ustalar ham ishlashyapti. Shu ustalarga nimalarga yordamga mana yana kelyapmiz, tashkil ishlar qilib. Inshaalloh uylarimiz ham chiroyli bitayapti. Mana bu mehmonxonamiz. Ko'pchilik yangi ko'rib turganlar bo'lsa, birinchi uyimiz mehmonxona bo'lyapti. Bitta birinchi koridordan kiriladi. Ichkarida bitta alohida xona, 3.5 metrga 5. Mehmonxonasi 6 metrga 4 metr va undan tashqari 4 metrga 4 metr yana bitta spalni va dush ichida hammom dush nimalari ichida
Rusya'dan gelgen ama ekemiz lan bana. Hiç hakkın biz yolumuzda kilit git. Salam aleyküm. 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 Salam Kecese gördünüz mü? Ha gördüm. Kim abi ya? Salgılarımız. Yedi çi en aşağıda kıştan ağırın o yemsinden bana sanacağım. Ya bir gün forma akıyıp gelemez mi? Ya meyaşında olur. O şehirlik eken beri vurgun. Yok, bazen kormasın. Forma alıp, araya kadar. Yaxşılıq günə versin, həmmə toy tamaşa qısın. Ötkəldədə Xuda rəhmət qısın, salamat oynayıb kulub yürəyi layiq. Yaşanlar rəhmət ukanlar, rəhmət. Salamat bunlar. İşlərinə avmat versin. Nadirə keçlər qələb olar ki. Nadirdi görüb hazır. Yo başqa çox yollaşdı bu Uzak kumar mı? Borsa geldi. Bakın. Koy soyu var adı hazır kepti bana diye attı. Koy. Nadir eken yoktu koy. Ne bu la? Götürüşler mi? Nadir eken ama halı koyuyla nerede çüşüp durgen peyti de ama. Nasıl çüşüp durgen peyti? Azak kılavuz. Onu ne gel onu? Fidolga. Nalgan mı? Ha. Koy bazar gelen baramız akende mi olsa? Şuhanda da yapılıyor mu bu? Yakın. Şuhanda da yapılıyor mu? Yok, biz Elbette. Bu katta iş böyle yapıp, insanla iş katta yakın. Bu şartta hep kurdu lan bu şartta. Rasyada şeyler yaşın lan anlattı. Meclerde şu an. Ana. Vay zindi. Sergit. Sizin varsa tabi ana şartta. Yumuşak bu be. Yumuşak. Tancalı anı sağ olsun ilahim. Sizlerine avmat versin. Şubu mu attın? Daha bir mersa, sizlerle min birse ilahiyim. Kursağımız sizin de şu mehallenizde şuna kuruluşla gitti yaptıken ne? Kursağımız da, min metta kursağımız. Yaşı kıyılamış. Hamdolanga rahmet. Otağa hormay. Ali yan çerçemez de. Ne çıkır adam ne yapsın şimdi bugün hoş? Bugün Suriye emkiler adam ya. Suriye emkiler? Hayır. Neç kilometre demlediniz en köpü? En köpü 6 kilometre. 6 kilometre şu haşatılar değil mi? 6 kilometre. Yakışı. O da bu harap demleye yaptı. Hmm. Bir peşte kuş yaptı. Nasıl canım ne gibi bu? Valorada. Zakon ne? Bro 23'ten. Böyle yap ben 2'ye. Bro 23'ten. Ortasından herhalde var yap ben. 2 46 iken de. 2 46? He. Portiçke'ye. Portiçke'den ortasından böyle versem. Bu var Loral. Bak var. Şirime gel. Onun için büyüm bakken de. Çit ne yaptı şu an? Çok çırıyı attı, şike yaramaydı. Tayyor. İçine atışacak.
akord yaptı adam. Ne pek de oldu işte başka şey. Kale var mı? Zor. Tandır neç pul bo'lyapti? Nima qancha? 120, 120 emas. Nechta nan chiqardi unga? Rastavkasi bilan bir yo'q edi. Nima bilan? Tirovoy. Tandir qudruq qo'y, tujani sotib yotib bo'lmaydimi? Kim asl kelgan? Bosh nima sizga aytmoqchi? Nodir aka yangi uyga tandir qilasin. Qanchadan beri tandir nonni yemagandirsiz o'zi? Rossiyada tandir nonlarini. Tandir noni boshqachada bormi? Bo'lsa jannatda. Tinglasizlar ham uyga. Qoraga qacha kelinglar qora. Hadi kelishadi. Uyga ishlab o'lyaptiganda mana. Yaxshi ma'qulmi sizga? Yo, o'sha ma'qul. O'zbekistonda bitta bo'ldi bu qora aka O'zbekistonda. Uyda proyektdan yoqdimi sizga Nodir aka? Ko'p nimalarni ko'rgansiz? Allah özür çıkıp adı yüzüne böyle. Tandır ne çıkıldı ya? 120 emin dedi. 120 emin dedi tandır mı? Nasıl takıyorsun bunu ne? Kudurup koysa yakışı değil ki. Ben bir yüzünü alıp gitmeyiz be abi. Ben satıyor kendimi. Şirin bularken de ona var. Şirin hayatta şirin bularken. Hem berekkanı bulattı. Hammomni ichiga pishgan g'ish tashlayaptimi? Ha, hammomni ichiga. Hammomni ichiga urilgan. Hammomni ichiga pishgan g'ish ekan. Aren. Voy bormi? Ustakalar ozgina qopdi ya cho'qqisiga. Alisa tiklaysizmi aka, Dilshodjon? Hozir qo'ldan turaman. Ko'tarib olyapti. Hozir. Mana bu yerga urib olsam bo'ladi-da. Ha. Endi rulesan oyog'iga chiqib tur. Ashu ukka timadan qo'yib ko'ramiz. Yapıyorlar loydan. Bugün ne gün kış geldi bu? Ha. Geç konu geç çekili kış. Gece iki kez yapacağım diye yok iş altı altılar diye. Ne? Kış geç konu geç çekili pişkanı. Pişkanı şu. Sıra git kendinden ki takıldı da. Assalomu alaykum hoji va keling. Assalomu alaykum hoji va yaxshi kelyapsiz. Zo'ringlar, sog'lomingizmi? Sog'lomingiz yaxshimi? Tuzumisiz? Bola chaqalarim bilan ishlar bilan charchadim. Yaxshi kelyapsizmi? Ha, rahmat. Xudoga shukr, Xudoga shukr. Rahmat. Ebbali mana bir tomoni bitib qoldi. Hoji va bir ko'ringchi ishlarni ma'qulmikan bir? Juda chiroyli da. Chiroyli yillari qilgan ishi ham chiroyli bo'ladi, Xudo xolasa. Mana bu tomonda bo'lishdi. Mehmonxonani hoji va bir tomonini.
ne çıkıyor bu da Allah bu kupasa bu şeyler falan Gelin hacı bu. Hormayla usta gelin, hormayla. Düzümüsünüz, salamat gelin. Kaleysiniz. Düzümüsünüz. Salamat gelin. Düzümüsünüz. Çerçem bey asıl abi. Çerçem bey al. Kulak, kulak düzümüsünüz. Allah kataştırır mısın ilahım? Oldu mu? Kiliyası mı? Sağ salamat. Düzümüsünüz. Ne bulmuşsunuz? Ne bulur? Deme kullanın bir gün var. Salamat mısın? Sen bana sabahında bulsun. Sakınlar abit köyken ha bulmasan. Gittik yok basın. Babasınlar ana. Yine şirayla iş bol yaptı da. Günler usta günler abi. Ben işim şirayla buladı kuda kalasa. Rahmat belli atacağım. Belli belli belli. Çerçeve yapsam mı? Çerçeve, çerçeve, çerçeve. Çerçeve, rahmat. Boğazlarım köp koptu mu? Keçe geldi. Rahmat, rahmat. Pişkan kız, köfte keçe çarpacağım. Bir de zor oldu da. Çekeyim, ben de pıtık oraya. Ömürler uzun olsun, rızkları olup olsun. Allah olasa, kem bulmayacağım bundaki yerine. Sasını koşkan adam. Güvül. Rahmat. Bana şimdi korbu ve tuttu. Bana indi şahalası çırağıyla bulup, abad bulup. Haa, ana, ana. Ana, bu. Yetim hatun peşansını adam. En tıkkı kulatta bu ya. Allah olasa. Kemli keremli görmeyiz. Rahmet. Haka. Haka. Çayımız var, çayımız. Thank you.
kredite. Siz madem bilmezsiniz.